17-iyun kuni O'zbekiston tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Vladimir Norov Rossiyaning Valdai xalqaro munozara klubi dasturiy direktori Timofey Bardachevni qabul qildi. Norov mehmon yurtimizga tashrifi bilan qutlar ekan, so'nggi yillarda O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida aloqalar yaxshilanib borayotganini ta'kidladi. Ikki davlat rahbarlarining uchrashuv va muloqotlari strategik hamkorlikni mustahkamlayotgani aytib o'tildi. O'zbekiston va Rossiya aql markazlari faol va konstruktiv muloqotni yo'lga qo'ygan. Ushbu muassasalar siyosatdagi muhim masalalar san fikr va tajriba almashmoqda. Bundan tashqari shu kunlarda yirik qo'shma tadbirlarni tashkil etish uchun takliflar yig'ilyapti, deyiladi Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabarida. Uchrashuvda Timofey Bardachev yangi O'zbekistondagi o'zgarishlarni ijobiy baholadi. Respublika siyosiy huquqiy tizimi, jamiyatning ijtimoiy-iqtisodiy va madaniy-ma'naviy hayoti tubdan o'zgarganini e'tirof etdi. Ayniqsa O'zbekiston zamonaviy tashqi siyosati dunyo davlatlari uchun muhim ahamiyat kasb etayotgani ta'kidlandi.